Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan navbatdagi darsimizni ko'rib chiqamiz. Bugungi darsimizda siz bilan juda ham ko'p ishlatiladigan qo'shimchalar haqida gaplashamiz. Ularni ko'pchiligimiz to'g'ri ishlata olmasligimiz oqibatida noto'g'ri gapirib qo'yamiz. Demak, bugun siz bilan частицалар haqida gaplashamiz, ya'ни B, li hamda J частицалары haqida gaplashamiz. Qachon qo'llaniladi va nima ma'noda ishlatiladi? Tayyor bo'lsangiz, endi boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz abituriyentlar. Sizlarga juda ham yaxshi yangilik haqida aytib o'tmoqchiman. Ya'ni keladigan 19-may kuni, payshanba kuni biz Moskovskiy politexnik universitetga sayohatga ketyapmiz, ya'ni ekskursiya uyushtiryapmiz. Agarda biz bilan bormoqchi bo'lsangiz, universitet hayoti bilan tanishmoqchi bo'lsangiz, unda quyidagi berilayotgan raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Va shu bilan birga to'liqroq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz ham quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Biz sizni kutyapmiz, qani ketdik biz bilan. Demak, quyida ikkita gapni ko'rib turibsiz, ikkala holatda ham bir xil gap ta'riflanyapti, ya'ni bir xil gap boryapti. Demak, farqi shundaki, bu yerda что, bu yerda esa чтобы bo'lib ishlatilyapti. То есть, bu yerda B частицасы qo'shilyapti. Endi keling ko'rib chiqamiz. Nima ma'noda qo'shildi hamda nima o'zgardi? Gap bir xil ko'rinishda. Agarda mana bu уже qo'shilganini nazarda tutmasak, atak gap bir xil ko'rinishda. Demak, B частицасы bu qaysi holatda ishlatiladi? Taxmin yoki birorta taklif holatida yoki biror narsani iltimos qilib so'rash holatida yoki gumon holatida ishlatiladi. То есть aniq fakt bor. Вот, birinchi holat aniq fakt. И taxmin qilish holati borda. Aniq bo'ladigan ish va taxmin qilish holati. Mana shu aniq bo'ladigan ish holatida biz shtoni o'zini qo'yib gapiramiz. Taxmin bo'ladigan holatda esa bini qo'yib gapirishimiz mumkin bo'ladi. Demak, ko'rib chiqamiz. Sekretar сказал, что студенты уже пришли в деканат. Bu yerda fakt ketyapti. Ya'ni studentlar allaqachon o'sha yerda turishibdi, kelishgan. Bu narsa haqida darak berilyapti. Ikkinchi gapimizda sekretar сказал, что студенты пришли в деканат. Ya'ni kelishlarini so'radi, kelishlarini aytdi. Bu yerda taklif bo'lyapti yoki chaqirish sifatida ishlatyapti. То есть kelinglar deb taklif qilyapti. Ko'ryapsizmi? Ikkinchi holatda bu bu gapni yumshatib beradi. O'ylaymanki tushunarli. Boshqa holatlarda ham bu mana shunday holatda qo'shiladi. Yana bir xil holati bor, shtobutini biz aytishimiz mumkin, просто bini uysiz ishlatishimiz mumkin. Bu imperativ holat, ya'ni buyruq holatida ishlatilishi mumkin. Это совсем другое. Поэтому bugun bu haqida biz siz bilan gaplashmaymiz. Asosan bu qo'shimchasini ko'rib chiqamizda. Так, yana bir marta mustahkamlab olamiz. Demak, bu taxminni, gumonni, iltimosni yoki birorta taklifni bildiradi. Buni qo'ymay gapirish bu aniq fakt haqida gapirilganda yoki buyruq ohangda, ya'ni buyruq emas, prem konkretni biror narsa haqida gapirilganda mana shuni qo'yib gapirishingiz mumkin bo'ladi. O'ylaymanki tushunarli. Endi ikkinchi holat haqida, ya'ni li частицасы haqida gaplashamiz. Qaysi holatda qo'shiladi va nima ma'noda ishlatiladi? Demak, mana bu hozir ko'rib chiqishingiz mumkin, vot quyidagi gaplarni yozib chiqdim va bu yerda biz li qo'shimchasini qo'llanishini ko'rib chiqamiz. Li частицасыда yuklamani. Mana mana bu yerda va bu yerda ishtirok etyapti hamda bu nima ma'noni bildiryapti. Bu juda ham oson. B'ga o'xshab ketadi, no farqi shundaki, bu yerda savol tariqasida kelishi mumkin. Savol yasash tariqasida kelishi mumkin. No savoldan farqli o'laroq bu yerda gumon holatida, ya'ni bo'larmikan, qilsam bo'larmikan, yoki kelarmikan, придёт ли он, или mashinaga o'xshash holat. Keling misol ko'rib chiqamiz, vot oddiygina qilib. Viktor не уверен, правильно ли он решил задачу. Demak, bu yerda сомнение, birinchi eng muhim vazifasi lini bu yerda сомнение, gumon. Gumonni yasab beradi. То есть, li частицасы birinchi bo'lib asosiy ma'nosi mana shu. Ikkinchi holatda Anton не знает, придёт ли его сестра в Петербург. Bu yerda неизвестность, ya'ni noma'lum holat, неопределённость, noma'lumlik. No, ma'lum, вот так, по-моему. No, ma'lum holat haqida gapirilganda, mana li qo'yib gapirilishi mumkin. То есть, bu yerda aytilyaptiki, keladimi, yo'qmi Peterburgga bilmaydi. Bu holat noma'lum, noaniq. Ana shu holatda ham ishlatiladi. То есть, siz qarang, buni siz просто taklif sifatida yoki gapni yumshatish uchun ishlatsangiz, alini ko'proq savol berish tariqasida ishlatishingiz mumkin yoki biror narsani taxmin qilib gumon qilsangiz yoki noaniq holatda turgan bo'lsa, ana shu holatda ishlatishingiz mumkin. Вот, o'ylaymanki tushundingiz, ana endi qisqagina qilib sizga J haqida gapirib beraman. Bu yerda bu juda ham oson, поэтому yozayotmayman и og'zaki qisqagina tushuntirib o'taman. J bu tasdiqlash uchun ishlatiladi yoki yuklama, bu ham yuklama sifatida ishlatiladi. Q yuklamasi o'zbek tilidagi mana shu holatda ishlatilishi mumkin.
Мен айттым ку. Я же сказал. Вот көрепсіме? Я же сказал. Мен айттым ку. Ку юкламас. Йоки бомса ахыр деген сөзінің орнында емші тез болады. Мен ахыр айттым унге. Я же ему сказал. Вот манашу йоки ахыр, йоки бомасам ку юкламасы келгенде манашу орнында ишлетшіз мүмкін. Ни в коем случае тур киен жоги ишлетшіз мүмкін емес. Или бітті гепті 2 марта қолаш мүмкін емес. Бітті 1 марта ишлетілад бұны. Ва яна бітті кичкенегіне бұ бонус фатты дайыт бұтаман сізлерге көпчілік қолайдыген қошымче. Ва жүдем көпчілік адаштырады. Вот реально жүді көп ештеман, хамда ишлетшады бұны арсан. Яни нету. Нет бор ва нету. Qachon biz uni qo'yib gapirishimiz mumkin oxiriga? Вот diqqat bilan eshiting. Просто yo'q demoqchi bo'lsangiz, нет. Agarda uni tasdiqlamoqchi bo'lsangiz, mana yo'q, ko'ryapsanmi? Mana yo'q-ku, вот. Видишь? Нету. Ana shu holatda uni qo'yib gapirishingiz mumkin. Prem konkretni tasdiqlab gapirmoqchi bo'lsangiz. Ни в коем случае гуман холатыда емес, башка холатыда емес, или хама жойге кушылыши мумкун емес, он это узының тайнли анық бір жойы бар, поэтому или ожи борчы нету сузыны шлетмаслике харакет қылим, просто нет деп гапиршке харакет қылим, вот. Ассаламу алейкум, азиз абутеринетлер, сізлерге жүдем, яхши янгелик хақыда айтып отмақчыман, яни келедеген 19 май күні, пайшамба күні біз Московский политехнический университетке саяхатке кетіпміз, яни экскурсия уйыштырыпміз. Агарда біз билан бармоқчы болсаңыз, университет хаяты билан танышмоқчы болсаңыз, онда қойдаги берілетген raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Va shu bilan birga to'liqroq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz ham quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Biz sizni kutyapmiz, qani ketdik biz bilan. Тоже надо знать. O'ylaymanki, bu mavzuyimiz qisqagina mavzuyimiz sizga tushunarli bo'ldi. Va keyingi videolarimizda yana ham ko'proq mana shunday mavzularni menga aytib borasiz, chunki bu narsani ham men sizning iltimosingizga qarab, kommentariyalaringizga qarab olib chiqdim va tushuntirib berdim. Realni ko'p so'rashganida, realni tushuntirib berishimni xohlashgan edi. Поэтому обязательно комментарияда fikrlaringizni qoldirasiz. Keyingi mavzuyimiz nima bo'ladi va aynan nima haqida siz bilmoqchisiz. Men albatta va'da beraman sizga keyingi mavzuda o'shani, keyingi videomizda o'sha mavzuni olib chiqib tushuntirishga. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr.